Yo'l transport hodisalari bugungi kunning dolzarb muammolaridan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki har yili avtohalokatlar tufayli qanchadan qancha insonlar vafot etsa, yana qanchasi nogiron bo'lib qolmoqda. Avariyalar natijasida ko'riladigan moddiy zarar esa har qanday oila uchun kutilmagan muammo hisoblanadi. Qashqadaryo viloyatida yo'l transport hodisalarining oldini olish, profilaktik chora-tadbirlarni yanada kuchaytirishga qaratilgan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ana shunday tadbirlar doirasida Qarshi shahri bo'ylab targ'ibot avtokarvoni yo'lga chiqdi. Shahar hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash hamda haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida xavfsizlik kamari hayot garovi shiori ostida targ'ibot avtokarvoni tashkil etilib, shahar hududidagi ko'chalar bo'ylab harakatlanib, aholi gavjum bo'lgan Qarshi Beshkent, Qarshi Termiz, Qarshi Toshkent yo'nalishlarida yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi avtoshoh bekatlarida haydovchi va yo'lovchilar o'rtasida keng qamrovli targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishdan iborattir.